Assalomu alaykum va rahmatulloh. Islom yoshlar kanaliga xush kelibsiz. Islomning dushmanlari musulmonlarni rivojlanib ketishiga hech ham yo'l qo'yishmar ekan. Ularni qilishgan dushmanligini sizlarga bir turini aytib bermoqchiman. Musulmonlarni izzatiga qaytaradiganlar bular mu'minlardir. Mu'minlarni ham yigitlaridir. Buni ular juda ham yaxshi bilishdi. Shuni bilishgan uchun ham asosiy e'tiborlarini islom yigitlariga qaratishdi. Ya'ni bugungi kunda ko'rib turganimizdek, islom yoshlarini, islom yigitlarini butun o'y fikrlarini har xil qo'shiqlarga, har xil kinolarga qaratib qo'yishdi. Aktrisa va aktyor va hokazo insonlarni, ya'ni insonlarning eng razillarini ulardan o'rnak olish uchun ulardan o'rnak oladigan qilib ko'rsatib qo'yishdi. Islom yoshlari Allohning kalimasini oliy qilish shiorini chetga surib, qadiga bir bo'zakka sig'inib yurgan kofir bo'lgan hindlarni shiorini ko'tarib yurganini ko'rish juda ham achinarli holat. Men sizlarga eng yosh bo'lgan sahobiy Zubayr ibn Avvomni hikoyasini aytib bermoqchiman. Bir kun Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu uyda cho'milib o'tirgandilar. Ko'chada Muhammad o'ldirildi, Muhammad o'ldirildi degan ovozni eshitdi. Shunda Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu qo'rqib ketdi. Kiyimini ham kiymasdan cho'milayotgan joyidan qilichini ko'tarib Makkaning markaziga yugura boshladi. Shunaqa bir shijoat bilan yugurib ketayotganda yo'lda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uchratdi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki: "Ey Zubayr, qayerga ketyapsan?" dedi. Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu aytdiki: "Ey Rasululloh, sizni o'ldirildi deyishdi-ku." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam usidagi kiyimini Zubayr ibn Avvomning ustiga yopib: "Ey Zubayr, meni o'ldirsa nima ham qilolarding?" dedi. Shunda Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu aytdi: "Yo Rasululloh, Allohga qasamki, agar sizni o'ldirishgan bo'lganda sizni o'ldiring odamni boshini shu qilichim bilan olardim," dedilar. Ha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning himoyasiga otlanishlik haqiqiy qahramonlikdir. Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhuning yoshi 9 yoshda edi. Hatto ba'zi rivoyatlarda aytiladiki, Zubayr ibn Avvomning qilichi o'zidan uzunroq edi. Lekin iymoni butun, shijoati katta edi. Bu ishga Alloh taolo qanday munosabat bildirgani bilasizlarmi? Shu ondayoq Alloh azza va jalla ketdi osmondan Jabroil alayhissalomni tushirdi. Jabroil alayhissalom: "Ey Allohning payg'ambari, Alloh Zubayrga salom aytdi. Va qiyomat kunigacha kim Allohning yo'lida qilich ko'tarsa, uning savobichalik Zubayrga ham savob boradi," dedi. Ha, mana shular Allohning kalimasini oliy qilgan qahramonlardir. Islom yoshlarining yulduzlari mana shulardir. Allohdan so'rab qolamizki, bizlarni ana shu yulduzlarimizga ergashishlikni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.